Avvalambor, assalomu alaykum aziz do'stlar va qadrdon obunachilarim. Mana men necha kunlardan beri kutgan kun inshaalloh bugun yetib keldi. Vipers internet magaziniga Samsung M31S telefonini zakaz qilgandim. Mana bugun yetib keldi. Men inshaalloh mana shu Samsung M31S telefonda blogerlik ishini ya'ni o'z kanalimni rivojlantirishni boshlayman. O'zim video chiqarib, o'zimni kanalimga o'zimni videolarimni qo'yishni faoliyatimni boshlayman. Siz obunachilarga bu telefon juda ham yaxshi ishlab chiqarilgan, asosan blogerlar uchun juda ham sifatli. Video syomkasi ham mana oldi kamerasidan siz aziz do'stlarga video qilishni maqsad qilib qo'ygandim. Oldi kamerasi 32 megapikseldi. Orqa asosiy kamerasi 64 megapikseldi. Juda ham sifatli ishlab chiqarilgan, juda ham professional dizaynerda ishlab chiqarilgan. Mana shu telefonda ham blogerlik ishini rivojlantirsa, blogerlik ishini boshlasa ham bo'ladi. Montajga ham hamma taraflama professional ishlab chiqarilgan, yevropski asosan yevropski ishlab chiqarilgan deb aytishadi. Nechta blogerlar ham tomosha qilgan bo'lsangiz kerak bu telefon haqida. Juda ham yaxshi telefon, menga ma'qul keldi. Mana shu telefon bilan sizlarga birinchi videomni taqdim etyapman. Barchamizga ertangi juma ayyomimiz muborak bo'lsin. Barchamizni gunohlarimizni Xudovand o'zi kechirsin. Hammaga ishlariga, ijodlariga omad. Xayr kelgusi videomizgacha.